Tekoda kattarog'iga o'xshaydi. O'zi asli koreyski Matiz-da endi bu ham. Mana orqadan ko'rinishlari. Gap yo'q. Kelishtirib berasiz. Kelishamiz. Variant-variantga chiqadimi? Kelishamiz variantga. Misol bir 1.5 atrofida, 1000 da atrofida puli borlar qilsinmi? Kelishamiz. Kelishtirib berasiz. Dokument behijolat 21 ga beraman. 2100 ga bermadingiz? Qo'shasi yurib qoladi. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlarimiz. Bu qismga xudo xolasa tekolardan bostik, tekodan ikki qism oldik. Birinchisi bu ikkinchi qismi xudo xolasa. Arzon boblar, arzonlaridan hamyonbob qilib olishga harakat qildik xudo xolasa. Andijon mashina bozoridan bugun yakshanba 23 yanvar bo'ldi xudo xolasa. Zo'r qilib video qilib tayyorladik. Kamchiliklari bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yarasizlar, biz to'g'rilab boramiz xudo xolasa. Sağ bolasizlar. Yili nechchi ekan buni amaki? 97-yil ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar Hyundai'miz. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Tikuda kattarog'iga o'xshaydi. O'zi asli koreyski Matiz-da endi bu ham. Bo'la oladi. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Bardavoy rangda. Mana orqadan ko'rinishlari. Gap yo'q lekin. Propan gazlari bilan. Xo'p, balon holatlari salonga keladigan bo'lsak. Ha, ayni malta. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, mashina luksa? Luks mashina. Luks kondisioner, gidrolika. Xo'p, sidinalar mana ko'rib turibsizlar, linoleum polilar qilib qo'yilgan. 253 ming ko'rsatyapti, magnitofon bor. Xo'p, motor ochiq ekan-a. Motor yangi qilingan. Yangi qilib qo'yildi. Ilgari qayta ekan bu. Bu Matiz'ni zapchaslari tushoradi deydi, rostmi mashina gap? Hali amortizator xadavoylari tushoradi deydi. Ular tushoradi, motor. Tushoradi-a? Motor bo'lak. Radnoy o'ziniki, yangi. Radnoy o'ziniki. Xo'p, choklari joyida. Propan gazlari bilan dekoratorlantir. Yo'q, almashtirib tushar ekan. Tushadi, almashtirsa tushadi, eshitdik. Xo'p, yaxshi. Arqa salon. Mana ko'rib turibsizlar. Propan qayda, orqasidami yo tagidami? Mana do'stlar, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Uf. Mashina yurdi. Qanday ochamiz buni? Kalitdami? Mana do'stlar, propan 35 talikmi bu? 55 talik. 55 talikmi? Ish to'ldirib yurgizib ko'rdingizmi? Dalniga. To'ldirib yurgizamiz, mana balonni o'tkazamiz. Bo'la oladi. Narxi nechi pul endi buni amaki? 2800 kami bor. 2800 kami bor, kelishtirib berasiz. Kelishamiz. Variant-variantga chiqadimi? Kelishamiz variantga. Misol bir 1.5 da atrofida, 1000 da atrofida puli borlar qilsinmi? Kelishamiz. Kelishtirib berasiz. Dokument behijolat. Qayerda mashinasi? Paxtaobod tumani. Paxtaobod tumaniniki. Telefon raqamingiz? 252 61 15 93 61 15. Bo'la oladi. Telefon qila olasizlar, xudo xolasa. Bermaganimiz bo'ldimi agarda sir bo'lmasa naqdga? Mashina bozormi, o'tgan bozormi? 21 ga berilmadi. 2100 ga bermadingiz? Qo'shasi yurib qoladi. Bo'la oladi. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi, Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligiga kerakli hamma narsamiz bor. Bemalol zakaz bersangiz bo'ladi. 2000-yil ishlab chiqarilibdi mana, ko'rib turibsizlar. Tiko so'ragan obunachilarimizga mana oq rangda. Puli ham 2000 kami bor ekan. Balonlari zavodskoy.
Xo'p. Oldini. Bu sizdanmi bu aka? Yo'q, ko'raman. Bo'laveradi. Motori qanaqa? Motori zo'r aka. Zo'r a? Xudo xolasa. Zo'r. Kiraska qanaqa? Kiraska. Kiraska pashti. Bastavonlar 2000-yil. 2000-yil. Strashni kaltagi yo'qmi? Kaltagi yo'q, dishtakinator holati. Motori yaxshi. Balonlari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Salonga keladigan bo'lsa, korobka 5 talaymi unda? 4 talik chexol taqilgan, lilolim poli qilib qo'yilgan, magnitofon bor, eshik mana holatlari. Rul holati 235 000 ko'rsatyapti tablo. Hoppa. Ha, ichlar. Choklarini mana bir qator ko'rib ham qo'yasizlar. Arkana olsa buladın mı bagajda? Buladın. Bir körsatıp böyle. Ha, bu optu bol oradı. Bu mu? Zapas kenarı hake? Bütün markaları kudu okulası? Bütün, hem öyle çoğu. Bol oradı. 2000 kamı bu. 2000 kamı. Geliştirip, variant variant yolları bu mu? Bir yarım bozuk optu veren. Bir yarımı bozsa? Minge bir yarım bozsa, bir iki oya kıver. Bol oradı. Min bir yarım pulu bozsa, bir iki oya kıver olarken. Qayerda ki mashina? Paxtabodniki. Telefon raqam? 99. 99lik. 928. 29 26. Bu sir bo'lmasa bermaganimiz bo'ldimi aka naqdga? 17.5-18 atrofida qilishdi qo'shilsa yurib qoladi. 2001-yilda ishlab chiqarilibdi mana oq rangda. Navbatdagisi yumshoq balon bunda bitta mamlaymi? Xo'p, yangi kiraskasi qanaqa? Arqa 2 ta kirilovda, eshikda bormi? Yo'q, no tomonda, ikki eshik bilan. Ikki eshikda kirilovda. Mana shundayga? Mana shu tomonda. Arqada bor. Ha, mana shu tomonda bor ekan. Bunaqa strashni bor. Strashni joyi yo'q. Pulti bormi buni? Pultlari bormi? Pultlari bor aka. Pultlarigacha bor. Akkumulyator holati, motori qanaqa aka? Motori 0 aka. Aktivasi 1 yil. Rasxoti yo'q-a? 100 ga yetdi, bu yo'l bor. 100iga qancha edi? 7 ta. U? Bo'la oladi. Hali ko'da. Oppa, ichlari mana to'lik lilolim. Voy, oy jonim ey. Sal pastlab turyaman aka. Xo'p, magnitofonlar bor. O'zinikimi radnom yurgani. 146 000 ko'rsatyapti. Balon yangi ekan. Vo. Kalonkani buqalari mana shu tekuvda ekan u, ha? Keyin vot kalonkalar o'rtasidagi qanaqa bu endi? Shunigami? Nima qilib yaqinlashtirib, buni sutirib. Bo'lora. Zapaskalari bor, tonirovkalar qilib qo'yilgan. Narxi nech pul endi buni? 3000 kami bor aka. Buni 3000 kami bor. Kelishtirib beriladi. Variantchi. 2000 yo'sa variantchi chiqaveradi. 2000 puli borga qo'yganini 1-2 oyga qilib beraverasiz. Bermaganimiz qancha bo'lyapti? Sir bo'lmasa naqdga. 2400 ga bermadingiz. Qo'shilsa yuradi. Bo'laveradi mana. Tikodi zo'r ekan lekin telefon qila olasizlar. Telefon raqamingiz? 93lik. 684 30 35 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersak, telefon qilishadi. 2000-yilda ishlab chiqarilgan aka. Gap yo'q. Kiraska qanaqa bunda asbest bo'lganmi? Bor. Bir qator bo'lganmi bu? Ko'ryapsizmi?
Xo'p, mana do'stlar. Kaltaga yo'q axir, pulti bor ekan ha. Ishlari bor. Medikarlari bor. Xo'p. 93 hali. 903 ligida. 903 ligida. Bu sveti boshqacha bo'lmaganmi oldin? Yo'q, mo'yar almashdan. Ha, mo' kirilovda boshqa bo'ldi. Bo'laveradi. Motorlar yaxshi dur, aka, 2000 yil. Mana do'stlar, raqamlari. Choklari joyidan, kimlar holati. Bo'ldi. Balonlari yumshoq. Balonni ham yangi. Yangi. Karobkasi 5 tala ekan. Ichlari mana ko'rib turibsizlar. Lidolim, polik, chexol, bar. Ichlari. Ko'rsatib beramiz. Luks ekan-da bu. 475 ming yurgan magnitofon bor, karobka 5 talik. Pioner magnitofon, kolonkalar bor. Bagajni ham bir ko'rsatsa bo'ladimi? Bagajchimi? Ha. Ochildirilgan. Kolonkalari bor. Zapaskalar bordir-a? Bor, bor. Zapaskalargacha bor, choklari joyida. Bor, bo'ldi. Mana. Bor, bor. Obba. Aka, nech pul endi buni narxi? 2,5 kami bor. 2,5 kami bor. Dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik. Qayerda mashinasi? Namangan? Madaniyat. Madaniyatni mashinasi. Xo'p, bermaganimiz bo'ldimi, sir bo'lmasa, naqdga mashina bozorini. Endiki. Endi birinchi bozor aka. Ikkini atib yo'merdi qilasizmi? Gaplashamiz. Kelishtirib berasiz aka. Variant, variantchi. Faqat naqdga telefon raqamingiz. 94lik. 644. 10-02 raqamlarga telefon qila olasizlar. Andijondan xudo xolasa kelishtirib beriladi. Bozoringiz bersan aka. Koreyski variant 96-yilda ishlab chiqarilgan bardovoy rangda. Xo'p, balonlari holatini hozir ko'rsatamiz. Kraskasi qanaqa aka buni? U yer bu yerda bor. Balonlari yumshoq, yaxshi. Zavodskoy emas. O'rta holatda balonlar. Mana oldilari. Kraskasi yer bu yerda bor deyshti. Xo'p, 96 koreyski. Motor yaxshimi aka? Rasxoti yo'q. Karobka 5 tali bo'ladi. 5 tali. Koreyski variantlarda. Ukkina o'pkalar ishlayapti-a? Ishlaydi. Xo'p, lilolim, chexol mana ko'rib turibsizlar. Salon 475 ming yurgan magnitofon, Pioner 5 tali karobka. Mana choklari. Bagajda olsak bo'ladimi? Bo'ladi. Mana taylarini ham ko'rsatay. Kolonka bor. Zapaskamiz yo'q. Qozonlar. Sizga dehqonchilik aka bu? Tirishchilikda. Narxi nechi pul? 2,5 kami bor. Bu variant variant qilmaymizmi? Faqat ishtirga. Bermaganimiz bo'ldimi naqdga agarda sir bo'lmasa mashina bozorida. Hali bo'lmadi. Ikkini pastida bitadimi yo yonveridan? Deparog'ida. Telefon raqamingiz? 90 380. 90lik 384.
44-94. Qayerdiki aka bu? Bulog'oshi. Bulog'oshining mashinasi ekan, koreyski variant. Telefon qila olasizlar. Bozorz bersin. 2002-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, tekoyimiz navbatdagisi. Oq rangda. Kraskasi qanaqa aka buni? Qayerda bor? Mana shu yerda bor. Nari yonboshda eshikdami? Shilingan. Shilingan. Bo'lgan joyi yaxshimi, tozami? Butun. 2002-yil. Oldilari butun, xudo xolasa. Motori qanaqa aka, yaxshimi? Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Akkumulyator yangimi? Servis to'g'risida magazin yuradi. Benzin quyadi, yuradi. Hech qanday yo'q. Benzin quyadi, yuradi. Xo'p. Saka diska balon. Balon yumshoq ekan, ha? Xo'p, salon. Chexollari mana ko'rib turibsizlar, chiroyli qilib qo'yilgan. Patalok kojinnik stokalari. Nu, yaxshi, xudo xolasa. Choklari 257 ming ko'rsatyapti tablo. Nilonli poli chexollar qilib qo'yilgan. To'rttami karobkali? Karobka. 5talik. 5talik. Mana balonlar, diska balon. Zapaskalari bordur aka. Zapaskalari mana turibdi, choklari joyida. Yaxshi. Mana salon. Narxi nechi pul aka? 3000 kami bor. Siri bo'lmasa bermaganimiz bo'lgandir naqdga. 2.5 qilishdi. Qo'shilib yuradi. Variant yo'llari? Yo'q, faqat naqdga. Qayerda mashinasi bu? Paxtabotniki. Telefon raqamingiz? 095-95-091 53-88 raqamlarga telefon qila olasizlar mana do'stlar. 2.5 ga realni bozor bermadingiz. Qo'shilib yuradi, ha aka? Bo'laveradi. Telefon qilsalaring, xudo xolasa kelishtirib beriladi mana Andijondan. Bozoringiz bersin. Aka, yili necha buni? 98 aka. 98-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, mokri asfalt. Pultlarigacha bor ekan buni, yumshoq balon. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bolanasizlar. Kraskalari qanaqa buni aka? Kraskalari bor. Aka, oldini ochib o'ring. Qayerlardan aka, atrofidami? Chipcha bor, yo'q, yo'q, tayinlangan kraskasi bor. Bor. Akkumulyator yangi ekan-a? Akkumulyator yangi, motor yangi, doktor balon yangi. Choklari joyida lekin. 90 8 ta bo'lgan mashina bo'lmaydi. Shuncha qilib qo'yilgan. Shuncha pultlari bor, necha qadar? Pultlari, nejigar? Tanir o'chiradi, kimasi bu? Bo'lora. Balonlar yumshoq, yangi bosib qo'yilibdi. Aka, musiqani pastlab qo'yasiz-a, o'chirib ham qo'yasiz ham bir bora. Nima, o'z nima qilyapsiz? Ha? Nima qilyapsiz? Ke reklama. Xo'p, eshik holati, Lilolum Pulik Chihul, Spark Rule. 149 ming. Karobka nechta bunda, aka? 5talik. Kenwood kolonkalar, magnitofon bor, Spark Rule. Bagajni ham ko'rsataymi? Mana Kenwood kolonka. Zapaskalar bordir aka? 3 litri buni ichidami? Ichida. Ichida bo'ladi. Tanirovkalar qilib qo'yilgan. Salon lekin. Ruxsatlari bor tanirovkani. Salon gap yo'q ekan lekin aka. Tanirovkaga ruxsatlari bilan. Bo'laveradi mana. Mokri asfalt. Narxi necha pul aka? 2.5 kami bor. Variant qilamizmi? Faqat naqd. Faqat naqdga. Bu bermaganimiz qancha agarda sir bo'lmasa, mana shu bozorda? 22 deyiladi.
22'ye vermediniz, koşulsa yürüyordu. Kayra'daki maşina? Onabot. Onabot diye. Telefonu kalmış? Telefon numarası 91'lik. 91'lik. 606. 11-13. 11-13 rakamlarına telefon kılı orasıyla. Oladı mı inadı maşinanı? Tayyar maşinanı. Bola oranı ki. Aziz obunachilar, 99-yil yılda ishlab chiqarilgan dehqonlardan mana hali bozorga ham kirmagan. Akamiz bilan ko'rishib oldik. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Oq rangda kraskalari qanaqa buni? Kraskasi bor, 30% bor. Balonlari yaxshi. Qanaqa endi bir kaltagi yo'q mashinani? Kaltagi yo'q. Bo'la oladi. Olgandan beri kaltagi yo'q. Qancha mindingiz? Birar yilmi? 3 yil mindim o'zi. Vo! 3 yil minibdi. Yap yo'q. Signal diyen, hani ki tüm sıra aldıları 99 yılda işler çıkarılıyor. Motorları kapoyuluyor. Akümülatör kolatı, aldıları bütün daha kolası. Karabke ne işte bunda? 5 tane karabke, balon kolatı yakışı. Mali bu gidecek. Hop, barbar çihol takılıyor. İlolun poli kapoyuluyor. 300 bin yürüptü magnetofon. Pultları geçe bor maşinanı. İçilere bana görüp duruyorlar. Anakın cahalarını yapıp kürsatı bütüydük. Baş tane hem kürsatı indi işe yaptı da. O bunun açıda. Oluyordu ki odan teşirip minip körüp olma oradı. Bir hıcağlar. Bagajda o sebe oladı mı? Zapas yerleri turuptu. Ana salon. Narxi nechi pul endi buni? 2200 beramiz yo'q. 2200 kami bor. Kami bor. Kelishtirib beringlar. Bir bozorga sop ko'rmadingizmi bir narxini? Sop ko'rmadim. Birinchi bozor hali bozorga ham kirmadi. Bozorga kirganimiz yo'q. Telefon qila olasizlar, xudo xolasa kelishtirib. Qanchani atrofi endi bir 15-16 ning atrofida qilasizmi aka? 2 ga berib yuboramiz aka. 2 ga berib yuborasiz. Telefon qilsa o'rsa. Telefon raqamingiz 97-lik. 97-lik 990 990 0838. 0838 raqamlarga telefon qila olasizlar. Qayerdagi edi mashina? Qo'rg'on tepa. Qo'rg'on tepa. Bo'ldi. Bozoringiz bersan ekan. Aka rahmat, katta sog' bo'ling. Endi varianti biror oyga bichamicha yetmay qolsa qilib berasiz aka. Albatta. Bo'laveradi. Xo'p, assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Mana shu Nexia'mi sotilar ekan. Sons motor gazlari bor. Xo'p, holati yaxshi. 4,5 ming dollar ekan narxi. Balonlari yaxshi holatda, polichihollar qilib qo'yilgan. Bank orqali ham 2000 puli borga, bank orqali ham chiqavorar ekan. Telefon qilib bog'lansalar, mana shu raqamlarga kelishtirib, xudo xolasa yo'lida qilib berishadi. Mashinani holati yaxshi, gazlari bor, 100 talik temir. Kraskalari toza, 4,5 ming dollar naqdga va bank orqali bitadi, 2000 puli borga. Kelishtirib, xudo xolasa berishadi, telefon qila olasizlar. Maşin hendi canlı ki. O az da abonacılar ki ingisi bana Tico'yumuz. O Tico'dan kitap var. Birincisi bana. Bu dostlar 99. yılda işlep çıkarılıyor. Boluşu 1600 dolar belirledi. Telefon rakamları da yazıp beyemiz. Aşı rakamları telefon kulağı arasındayken 50% kereskesi var. Maşin hendi halatı yakışıyken. Yürüyüş, duruşlar, motorlar yaxşı değişti. Maşin hem de camdı ki. 1600 buluşuyken telefon kılı bağlan orasılar. Ola da yaxşı. Hop, hazır indi ki ingisini görsün. Bunusu 98. yılda işlep çıkarılıyken 600 dolar pülü barıya 5 ay 6 ayı variyentge çıkardı. Hop, kol gelene aşı 5-6 ayda minini beri orasılar eken. Başı 600 dolar verip koyan minini 5 ay 6 ayda beri oradın deyiş yaptı. Akılarımız
98 yıl maşini, bir qator asbest bo'lgan ekan, yurishtirishlari yaxshi ekan maşini. Andijondiki. Telefon qilib bolani orasida Andijon shahar. Kelishtirib davolasa beriladi. Telefon raqamlarini yozib qo'yamiz.